Гусеничный motoblok so'ragan akalarimizga do'konimizda sotuvda гусеничный motobloklarimiz mavjud. Ko'rishinglar mumkin, bularning ikki xil varianti bor. Ikkalovini ham motorlari bir xil, 173 dizelli motorlar bilan jihozlangan. Motorlari ham sifatli, yaxshi motorlardan qo'yilgan. Ko'rishinglar mumkin, 173 remenli motoblok hisoblanadi. И bundan tashqari ikki xil varianti bor. Bir xil variantini ko'rishinglar mumkin, yonlarida ikkitadan, ikki yoqda to'rtta amortizatorlari bo'ladi. Bu amortizatorlar nimaga ishlaydi desanglar, haydovlarda, agarda yurganinglarda qo'llar, odamni, haydayotgan odamni qo'liga нагрузка kelmasligi uchun detonatsiyani o'zida saqlab qoladi. И bu varianti bor, bu o'sha amortizatori yo'q varianti. Buni ham 173 dizelli motorlar bilan jihozlangan. И bundan tashqari bularni ikkalovini ham 5 xildan насадка lari bor. Чизель i bor, грабель, ochar и сеялка si ham bor. Ikki qatorli urug' ekadigan сеялка si и orqasida mana bunaqa плуг lari ham mavjud. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar, zo'r narxlarda qilib beramiz. Sotuvda mavjud.